Xayrli kun, har katalogda bizda aksiyalar beriladi. Обязательно условия larni o'qib chiqinglar. Mana, masalan, hozir Botanika shampunini ko'ryapsiz. Multimix 2 равно 3 deyaptida. При покупке двух любых продуктов Ботаника третий в подарок за 1 сом deyapti. Обязательно uchinchisini o'zingiz корзина ga qo'shishingiz kerak, keyin o'shanda 1 so'mga ko'rinadi, o'sha keladi. Ko'pincha uchinchisini qo'shmay, qani deb axtarib qolasizlar. Pastida mana artikullarni ko'rsatyapti, shampunlarni, shu Botanika seriyasidagi. Mana ekranda ko'rib turibsiz, bittasi 259 so'mdan скидка bo'lib 207 so'mga tushyapti. Demak, buni maytdan ko'paytirasiz, ikkita shunaqa цена ga kelyapti. И плюс обязательно mana uchinchisi уже 1 so'mga qo'shilyapti, avtomatически qo'shilyapti. Bizlar yo'q, avtomatически emas, manda корзина da bor edi ekan, o'shanga ko'rinibdi. Uchinchisini обязательно qo'shasiz ekan, artikulini yozib qo'shasiz, qo'shmasangiz kelmaydi. Keyingisi mana yerda средство для духовок. Bundan tashqari для мытья посуды сода effekti bor buni ichida, ko'rib chiqsangiz, для душа средства для. Mana yerda полный artikuli bor. Mana shu produksiyalarda aralashtirib любой ni qo'shsangiz ham скидка bilan keladi. Bu yerda ko'rib tursangiz, обязательно любые два средства, ikkita olsangiz 195dan, uchta olsangiz 185dan deyapti. Bitta olsangiz 315dan. Endi qarab turing, shuni ikkita qilsangiz 195dan, 209dan скидка bo'lyapti ekan. A shuni уже uchta qilsangiz 185dan скидка bo'lib, выгодно bo'lyapti, ko'ryapsiz. O'shaning uchun uchta, oltita, to'qqizta qilib olsangiz yaxshi. Keyin undan tashqari hozirgi katalogda multi bokslar chiqarib qo'yyapti. Misol uchun, mana детский vitaminda magniy, omega плюс vitamin D3 ni uchalasini корзина ga solganingizda, qarang, qanaqa цена da, zo'r цена kelyapti. Undan tashqari mana зубной pastalarda ham два равно три, uchtani корзина ga solasiz. Mana bitta, ikkita 145dan и плюс uchtani, uchinchisi уже 1 so'mga qo'shasiz. Buni ham обязательно qo'shishingiz kerak. Keyin mayda полотенце для лица, bitta olsangiz 629 so'mdan скидка, ikkita olsangiz 465 so'mdan, uchta qilsangiz 415 so'mdan скидка bo'lib, 332 so'mdan uchta olsangiz bo'larkan. Shunaqa qilib aksiyalarni qarab zakazlaringni chiqarasizlar. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, gruppada so'rang.